Өткен әптә уйғырлар бер кадәр зич ултырақлашқан Истанбулның Зәйтүнбурны районындагы бер уйғыр сатрашханыста хуфияны сурәт ва видеога алып, Хытай сакчысыга юллап аткан бер гуманлык уйғырның нәх мәйданда паш булышы чатәлләрдәге уйғыр җәмәгате арасында зур гулгулык козгыды. Дәрвақа дөньяның һәр кайсы җайлардагы уйғырлар арасында, җөмледән Америкадагы уйғыр җәмәгате арасында мы Xitayning chatallarga so'zilgan qora qo'llarining shundoq besimlarga duch kelayotgan kishilar oz emas. Egallishimizcha Xitoy saqchilari ularning vatandagi oila a'zolarini go'riga ilib turib, ularni o'zlari uchun uchur avatishga, ya'ni mojiratdagi uyg'urlarning uchurlarini egallab o'zlariga yetkazishga majburlaganligi, hatto turli usullarda tahdid solib, qo'rqatganligi ma'lum. Albuki shundoq bo'lishi qarmay Xitoyning qiltig'iga tushib, o'z qerindoshlari va yurtdoshlarining uchurlarini Xitoyga ta'minlagan yoki Xitoyga sotgan quloqlarning tutilishi kamdan kam bo'lmoqda. Bu voqea yana bir jihatdan muhojiratdagi uyg'urlarga Xitoy hukumatining chatallarda yashayotgan har qanday bir uyg'urni bo'sh qo'yib yetmaydiganligi, ularni har vaqt nishonga ilib, uchur to'plashga urindiganligidan iborat bir reallikni his qildirmoqda. Oxius nomli O'rta Osiyo ishlari jamiyati Amerikadagi Uyg'ur kishi huquq qurilishi bilan birlikda 2 yil avval oyligingiz badal to'laydi, Xitoyning erkin demokratik davlatlardagi Uyg'urlarning shaxsiy uchurlarini ta'qib qilishi va ularga qo'rqinch silishi sarlavilik do'xlatni e'lon qilgan edi. Mazkur do'xlatda Uyg'urlarning Xitoy hukumatining davlat xalqigan bostirishining eng muhim nishoniga aylanganligi Xitoyning bu xildagi chegara olqigan qo'rqitish va parakandichilik silish qilmishlarining ko'pinchisining xabar qilinmaydiganligi, shundoqli parakandichilikka uchirgan uyg'urlar sonining tekshirib aniqlangandimi ko'p bo'lishi mumkinligi tilga ilingan edi. Oxiusning mazkur doklatni tayyorlashga qatnashgan yordamchi tadqiqotchi Natalia Hall Xitoyning dunyoning har qaysi joylaridagi uyg'urlarning uchurlarini yig'ish doirasini kengaytirayotganligini bildirdi. U bizning buning xavfi haqida so'ragan savollarimizga ilhat orqali javob qaytirdi. U javob qaytida Xitoy hukumatining muhojiratdagi uyg'urlarning kundalik hayotiga munosabatlik bu xil uchurlarni yig'ish orqali zoda nima qilmoqchi bo'layotganligining texnik sir ekanligini, ammo bu uchurlarning Xitoyning davlatlik sonliq ma'lumot omburiga yo'llanishi mumkinligini o'ttirib qo'ygan. U yana Xitoyning bu uchurlarni yana ilgirilgan holda chatallardagi uyg'urlarni qo'rqitish yoki axborot to'plash mashg'ulotida vastiqlib ishlatadiganligini taxmin qilishning tas emasligini bayon qilgan. Natalia xonim javobida yana Turkiyadagi uyg'ur satrashxonasida yuz bergan voqeaga o'xshash ishlarning chatallardagi uyg'ur jamoatiga ilib keldigan salbiy ta'siri haqida to'xtalgan. U mundaq deb yozgan. Ma'lum jasuslarga doklat qilinmaydi. Shunga bundoq uchur to'plash doirasining qanchalik yig'ilganligiga bir nima demak tas. Ammo yuz berganligi ma'lum bo'lgan mahallalardagi uyg'urlar bu xil voqealarning shu mahalladagi uyg'urlarning ijtimoiy va madaniyat yig'ilishlarini azaytishdek passiv ta'sirab kelganligini bildirdi. Bu xildagi voqealarning ta'sirida uyg'urlar bir-biridan gumonlandi. Uyg'ur jamoati orasidagi o'zaro ishonchning bundoq yemirilishi jamiyatga og'ir ta'sir ko'rsatdi. Uyg'ur jamiyatining ijtimoiy qurilmasini buzdi. Natalia xonimning tushuntirishicha Xitoyning chet ellarga so'zilgan jasuslik harakatlari kuchliroq bo'lgan va ma'lum qilingan joylarning ko'pinchisi uyg'urlar o'ltiraqlashgan joylar ekan. Oxiusning sonliq ma'lumot amberida uyg'urlar ko'proq o'ltiraqlashgan Avstraliya, Yaponiya, Norvegiya, Shvetsiya va Turkiya qatorliq davlatlarda Xitoy uchun axborot to'plashga majburlangan 8 delo xotirlangan bo'lib, bu delolarning ko'pinchisi 2018 yildan boshlab yuz bergan ekan. Egallishimizcha Amerikadagi Uyg'ur jamoati ishchida Xitoyning chegara olqigan qora qo'lining tahdidiga uchrab, uchur ta'minlashga qistalganlar oz emas ekan. Amerikada turishli Qalbinur G'aniyxonim ko'rildiki Xitoy saqchi amaldorlarining bevosita tahdid solishiga uchirgan uyg'urlarning biridir. U Xitoy saqchilarining o'ziga va oilasiga qilgan tahdidlarni qaysarlik bilan matbuotlarga fosh qilish orqali Çıxan gəlir, baxır gəlir, xanım, qulaq. Lökümün saçı gəlir, qalanmışları, saxlatanım, qolumuz, omşayımız, açanızı, qoyub yerimizdə də.
Ayta degende men bir ichki joy kirsamadim. Ajam shu kichajandi sanjilik ikkinchi ayollar turmusi yo'q qurilgan turmiga shagir ketdik ishkan. Andan bular nim lelik qiz 5 yil azay kira aylgan bo'ldi. 17 yildan 12 yil. Men dedim, ajamning buni ayol ekan, aga tarasini qo'yib ketish kerak deb to'xtirib olgandan keyin bir medianing chiqchiyari chiqqan sen o'lan bular faqat ishchan chiqdi. Qalbinur o'zining 3 yildan buyon Xitoyning har turli tahdidlariga uchrab kelayotganligini Yakından bu yan korulduki Xitay sakçılarından yana onun yaşınıp kalan anısını avar kılıp vasıtlık tehdit silişki başlığalığını bildirdi. Şöyle anamını pek kıynap gitti, bulabuz gitti. Açamızın kolumuzda, açamız üstü burun çıkışını herkes kalkama. Yıkımızı anlamayı durup da durma. Bunu dinlendiriş ondan koyda baksan bunlar beni kıldı ki pişti kaylandırma makinaya. Sizce yıkımızı anlasanız dedi. Ay dedi, ben Amerika'yı gayet edin ki. Ben Amerika'yı yaşamadım dedi. Agar qo'yib qo'ysam, Birlashgan Davlatlar tashkilotining kelinchisi iltimos qilinar, o'rnidan sifatlar texnik media aloqa anaqa qilishmat desa ham. Qalbinur xonim bularning hammasini vaqtida Amerika hukumatining munosabatli organlarga va matbuotlarga bildirib kelmoqda ekan. Halbuki xilma-xil bism va manfaatlar oldida Xitoyning tahdidlariga bosh egib, uchur to'plash yoki ma'lumot yetkazishdek jasuslik yo'lini tanlaganlarningmi borligini nazardan saqit qilishga bo'lmaydi albatta. Ularning Uyg'ur jamoati tomonidan qattiq ayblanayotganligini ijtimoiy taratquladimi ko'p uchratquli bo'ladi. Muhacirətki Uyğur cəmaiyyəti, Uyğurla pütkül millət gəvdisi bilən Xitayının irqi qırğınçılığı uçuravatqan bugünkü gündə hər qandaq bir Uyğurnun məyli qandaqlı bismi duç kilişinin qəti nəzər Xitay üçün qolçumaq buluşini hər gizmü keçirgülü bombaydı dəb qaraşmaqda. Xitay hükümetinin dövlət halqıqan josusluğu və bunun münasibətlik bastırış usulları xalqaralıq qanun qayidlərini buzub taşlap, ərkin demokratik dövlətlərdə yaşavatqan Muhacirlərin qanunluq hüquqlarına ağır daxil təriz qığanlığı, şundaqlı şu dövlətlərin bixətərlikigə mə təhdid elib kilovatqanlığı üçün Amerika və demokratik dövlətlər bununğa qarşı tədbir qollanışqı başladı. Amerika Federasiya Təkşürüş İdarisi FBI Xitayının çətəllədiki parakəndiçilik hərəkətlərə qarşı təkşürüşünü küçəytməkdə. Yıqında FBI Amerika İctimai Taratqusubisi Facebook-qa elan çıxırıb Xitay hükümetigə bağlıq bolğan Amerikadaki yaman qarazlik organlarının parakendicilik qilishi yoki raqamlik iz qo'g'lishiga uchirgan Xitoy tilli kishilarning darhol o'zlari bilan aloqa qilishini talab qilgan. Federatsiya tekshirish idorasi Oxios to'riq bergan yozma bayonotida davlat xalqigan tahdidlarni nurg'un taraflardan hal qiladiganligi, buning ijtimoiy taratqu e'lonlarini o'xshimagan tildagi tahdid, qo'rqitish qo'llanmalarini shundaqla FBI'ning tor betinimi o'z ichiga oladiganligini bildirgan. Xalqaralıq kişilik hüquq təşkilatlarından kişilik hüquqni küzətiş təşkilatı Xitay bölümünün ali tədqiqatçısı Maya Wang Xitayının çətəllərə sözülən casusluq qarqolunun təsiri haqqında ziyarətimizi qəbul qıldı. I think there's evidence that the Chinese government has used spies to monitor communities in exile for a very long time. O, mındaq dedi. You're right, I think that kind of spying activities perhaps has become more intensive. Uzundan buyan Xitay hökumətinin muhacirətki uyğurlarını casusluğa qıstaşqa urunub kilovatqalığı aşkarılıb gəməkdə. Olub mu yaqın qıllarda onların casusluq hərəkətləri texmi canlanmaqda. Çatalardaki uyğurlar bu xildəki casusluq hərəkətlərə ağah bolışı lazım. Muhacirətki uyğurlar Xitaydan neçə min çaqırım yiraqda bolışığı qarmay, Xitay onların vətindəki yaqın uruq tuqqanlarını görüb eliş arqılıq onlara besim işiltib kontrol qilishqa urunib kəməkdə. Hətta bəzi uyğurlar özlərinin yurtlardakı yaxşı qılıb görüngən məhəllə saxçılarının vədlərə işinib qalışı mümkün. Amma onların Xitay hökumətinə bağlı xadimlər ikənligini unutmaslıq kerak. To the Chinese government, even when you are thousands of kilometers away from Beijing. Maya Wang bu vaqtda yana mundaq deb ta'kidladi. I think a very straightforward thing for anyone who has felt that kind of pressure to spy is that they should contact the authorities. Her bir adam özünün şəxsi uçurlarının bexatarlığını qoğduşu lazım. Əlbəttə, uruq tuqqanlarının bexatarlığını oylığanda Xitayının besimlərə qarşı hərəkət qolunuş asan emas. Amma Muşıxıl təhdid qoşurğan nurğun uyğurlarının ailəsi bilən əlaqı qilishni toxtatqanlığı məlum. Muhacirətki uyğurlar Xitay tərəfindən casusluq qilishqa qıstalğını da özü uçurğan təhdidlərini özlər turuşluq dövlətlərdəki hökumət orqanlarına və qanun dairələrinə bildirib müvafiq qovunuş tədbiri elişi lazım deyə qarayman. They should definitely contact the police, contact the Ministry of Foreign Affairs. Proqramını Gülçihrə təyarladı.